bugun yo'l transport hodisalarini oldini olish barcha yurtdoshlarimizni mas'uliyatli vazifasi hisoblanadi shu masalaga bag'ishlangan targ'ibot tadbirlari samarqand viloyati bo'ylab o'tkazilmoqda o'zbekiston respublikasi milliy gvardiyasi samarqand viloyati boshqarmasiga qarashli qismlarning birida bo'lib o'tgan tadbir ham ana shu mazmunda bo'ldi tashkil etilgan yig'ilishda davlat xizmatchilari o'rtasida sodir etilishi mumkin bo'lgan yo'l transport hodisalarining oldini olish shaxsiy avtotransportga ega xodimlarga yo'l harakati qoidalari bo'yicha batafsil tushunchalar berish masalalariga qaratildi unda samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi rahbar xodimlari ishtirok etib barcha ishtirokchilarga yo'l harakati qoidalari bilan bog'liq bo'lgan tushunchalar berildi samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi ro'yxatdan o'tkazish va imtihon olish bo'limi boshlig'i bugun yo'llarda sodir etilayotgan noxush holatlar e'tibor qilinishi lozim bo'lgan jihatlar talab etiladigan tartib va me'yorlar haqida gapirib barchani yanada ogoh va sergak bo'lishga chorladi tadbir davomida samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi axborot xizmati tomonidan tayyorlangan ayanchli yo'l transport hodisalarini oldini olish to'g'risida tayyorlangan ogohlikka chorlovchi videorolik namoyish etildi